Yur, jannatga birga ketamiz. Bizga mehribondir ul Al-Vadud zot. Ar-Rohman, Ar-Rohim bizning Robbimiz. Bo'lib biz dunyoga, dunyo bizga yot. Qani yur, Robbimiz tomon ketamiz. Bilsang bas, tanlagan yo'limiz haqdir, bizni kutib turgan mashaqqat naqddir, deb u yo'l oxir abadiy baxtdir. Qani yur, jannatga birga ketamiz. Yanada munavvar sen bilan yo'lim, sening yuragingda topdim men qo'nim, bizni ayrolmas hattoki o'lim, chunki biz jannatga birga ketamiz. Mayli, muhim emas bizdan ketsalar, hammasi bir bo'lib yomon desalar, bizga ham kerakmas unday kimsalar. Qani yur, jannatga birga ketamiz. Qalbimiz berkitib shayton so'ziga, dunyoni qoldirib uning o'ziga, g'arib ko'rinsak ham dunyo ko'ziga, qani yur, jannatga birga ketamiz. Sen menga, men senga hamrohlik qilib, qani yur, jannatga birga ketamiz. Yura qol, jannatga birga ketamiz.